bir stakan su. Ha? Uch bola bolkana. Biz kezdik. Ha, xullas shunaqa. Çektan şekilli. Qo'lim ko'r. Qornim och qolib ketdi. Aziz, Saidazimni pitsaga yuborganimizga qancha bo'ldi? Yarim soat bo'ldi. Yarim soat. Ha, rostdan. Ha, yarim soat bo'pti. Qornim och ketdi. Yarim soat. Qornim och ketdi. Men bari bop kilitdi masallaga. Qarmar ketaman. Qanaqa qilasan? Yaxshi. Yaxshi. Turma shitdi. Mashinaga. Mashinaga. Aniq mashinaga. O'zi men birinchi boya etuvdim. Tohir borganda yaxshi bo'lardi. Qani, mana qo'lim qo'yvo. Men seni parvoda qilmayapman. Yurma ustimdan, tushundingmi? Xo-xo-xo. O'tgan safar esingizdami Saidazim yeb qo'ygan yo'lda. Ey, bo'ldi, yaxshilik qilish kerak, bo'ldi, o'ylamalaring. Undan kutsam bo'ladi-da. Qatta qoldi, nima bo'lib ketdi? Qornim ochib ketdi. Yo'la probka ekanmi? Probka. Yo'la probka bo'lmadi. Men nima desa, gayli odamlarga o'tyapti. Yo'q. Xullas. Xullas jimila. Saidazim, tag'in butun keldim ish qilib, ha? Endi haliga. Aqlma menga qara, javob ber. Haliga Ber bir dakika, ben açayım. Ab ki. Açayım, açayım. Açayım, açayım. Açayım, açayım. Açayım, açayım. Açayım, açayım. Açayım, açayım.
Vay. Kanı kanı. Vay. İyi. Vay. Kanı bitse. Kanı bitse. Kanı bitse. Kostum azaleyken de. Oy oğuy. Şimdi ben boşudum de. Bilmezsen yiyip koyayım ben de. Ne yiyip sen? Sen bir hafta gel. Ümit. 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 Cem. Cem. Kurma. Lekin şey. Tamlet bir işim. Alaka tam. Ben doğu var eken. Sır var eken. Ve cüm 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 cüm. Sırı var eken mi? Rayhon var eken. Rayhon. Kapçörü kalbasası var eken. Kalbasası var eken. Parrih dolayın. Biz hani pizzamız yiyip koyduk. Biz hani gidiyor. Ne yapalım? Yok ben hali geliyorum. Yok yok yok. Yok yok yok. Yok yok yok. Yok yok yok. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Ben bir yurtdasız. Mayını mı görsem? Az. Az. Xullas. Menga muzdek bir stakan suv. Ha? Va 3 bo'lak bolka non. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ey. O'zi dunyoga bir marta kelasiz-ku. A shuncha restoranga kelibsiz. Go'shtli go'shtli oqiltadan bo'rtsiz bo'lmaydimi? Hop. Polizyo emas bor. Ey, bu dunyoga bir marta odam keladi. Masa qilib oqiltasiz bo'lmaydimi? Hop dedim-ku. Mana go'shtli oqiltadan teng. O'zim pishirib olib kelib beraman. Yish. Mana bu yurtma berasiz. Xo'sh. Qani? Menga bir chele muzli suv, oddiy suv va bitta dona buxanka non. Bo'ldi? Ha? Shuncha gapni kimga? Devorga gapirdimmi? Ha, xo'p, hozir kelaman. Gapida jon bor ey. Odam bir marta yashaydi. Mazza qilib ovqatlanaman. Ey, suv muzdayroq bo'lsa? Mana, hozir hozir. Shokolada, shokolada. Hey! Assalamu alaikum! Wa alaikum assalam! Tinchirey min, nima qidiryapsan? Shu adam rassomidilar! Ha? Shu rasm chizayotgan paytlari orqasiga pul bekitib qo'ygandim! Mabodo, shundamas ekanmi? Bu yerda nima qiladi u pul, ha? Yo'q bu yerda! Bu bir oy rasmi! Ko'rmadingizmi? Yo'q! Bor, yo'qol! Aniq! Yo'qol. Hop. Yo'q bo'tdi, voy. Hozir bolaga ham qaynosan. Rasm orqasiga pul qo'yganman. Rasm orqasiga ham pul qo'yadimi? Rostdan ham yo'qmi aka? O. Ha, yo'q. Ey, Archan turishini qara, go'rtoqda yo'qsa, asabimga. Maktabga, masabimga, jonimga tegdi. Oyim turg'izmaganlar, har doim gidey 1 soatga. Hozir 2 soatga kirsam, ustozim turib oladi-da. Nimaga kech qoldim?
Kaç an mektep bitiremem, kaç an ev çıkıramam, insan bu bilir. Mayla de, yok mu yaptı de? Kim am? Asam gitti ya de. Kaç an uyum kutu bana? Zülfan! Kim mi? Mem de azma akıl şesimden çıktı. Toşul yanımda. Zülfan! Zülfan! Tuk dayın! Zülfan! Ne Dilber, Dilber, yo Dilber. Dilber, ne işitmiysen? Ne mi? Dilber. Uyş. Maya kare, eşit gapı. Keçe, bozor gebar dedi. Eşitken gapı bir gebar dikti. Boştan oya, sarpa digen arası boru. Uşa hamaz, boştan oya, kinip geldim. Oy Dilber. Sot kala, çiğimle, yuk kala. Eşitken gapı mı? Eşit durgen. Tamam ya, keçe yenge aldı. Zor, zor. Trailer? Gidem ya. Kelamiz bir xil qilib bir ku kiyim asayim bo'ldi. Mana eshitgan. Eshitgan keyin gapirasan. Esanchi. Eshitinglar. Kecha oyim bilan butikka bordik-da. Boshda oyim, jim tur. Dilbar yo'q, Dilbar yo'q mana. Ko'p suv yo'q, uchib ketdi. Ismim Sharapat bugundan boshlab. E'tibor berdinglarmi sochimni kesdim. Dilbar. Jim tur, jim tur. Bo'ldi, gapimni eshit. Sochni kestirish moda bo'lgan. Kaskat kestirdim. Ha, yo'q. Sallaga gapirgani foydasi yo'q. O'zi uyda ham qichkim. Chunki sallaga eshitdim tur. Yonimga deysan, yo'q Dilbar, yo'q. Eshitdingmi, yo'q. Eshitinglar mana. O'tgan kuni parkka boruvdim-da. Maza qilib oyim bilan aylanib keldik. Kachilalarda uchdik, zo'r narsalar ochilibdi-da. Chatdagi borib keldik, maza qilib aylanib keldik. Keyin o'tdan zo'r bitta gapimni eshitdim. Yonimga deydilar. Eshitadingmi o'mamni? Sanga bitta. Xullas, keyin yana botanika bog'iga bordik. Maza qilib aylanib keldik. Ajab bo'l. Voy, ajab bo'pti, ichkin qoladi-ya sani. O'lsang hech nima yoqmaydi. Bo'pti qizlar. Ha. Men ikkinchi qavatga. Sizlar qaysi xonaga? Nima qaysi qavatga? Abuza mana shu yerda qolamiz. Mana shu yerda qolamiz. Nima unda boshim ortib, antan Dilbar, Dilbar deb baqirib kelyapsizlar. Bo'pti, gapirlaring, men davrimda. Men sizlarga bugun gapirish huquqini berdim. Endi men davrimni gapirib qolinglar. Foydasi yo'q. Voy rahmat. Endi kech. Endi kech. Men kech. Gapirgan nima kech? Nima kech? Nima kech? Gapir endi nozlanmasdan. Nima kech? Babada oyog'ing isib ketmayaptimi? Ayindi, turgandan keyin oyoq qiziydi. Fizika estetika. Xullas shunaqa. Nima qildi oyog'im deydi. Mana nima? Yo'q, hech nima. Oyoq kiyimini uyda qoldirsan ha shekilli. Voy. Shuning uchun gapni oxirigacha eshitish kerak. O'shaning uchun mana gapingni eshitishing kerak edi. Eshitish kerak, eshitish kerak. Biz senga aytmoqchi edik shuni. Ketdik qizlar. Ha, uzr. Yuringlar. Voy, oyoq kiyimimni kiyishimdan chiqib qopti. Nima qilaman? Bolalar, gapirmaysanlarmi shuni? Oyoq kiyimimni. Qanaqa bu uyga? A. Voy! Yomon tortdi. Voy! Uy! Qalaysan? Qarama buni. Nima? Har safar sen ko'chadan o'tsang, bolalar senga gap otadi. Ko'chirishga daftaring so'rab turadi-da? Nimaga mendan so'rashmaydi? Men ham 5 ga o'qiyman-ku. Etgan siri nimada? Bo'pti, yur, etaman. Voy, Ibrahim o'zlarini olalla-da. To'xtab tur.
Xullas, ani kuni ketotdim-da. Ko'chada yursam. Eshit. Xullas. Begini ko'rib qoldim. Menga qarab nima deganini bilasanmi? So'ragan, so'ragan. Nima dedi? Nima dedi? Hech shoshilmay, hozir aytaman. Shu o'limdan chiqib qoldi. Menga qaradi, menga qaradi. Voy, voy. Mubinayu. Qana hozir shu tichalamanda? Bittada qaraydi. Ko'ramiz, ko'ramiz. Daftarni ko'chirishga beradi menga. Ko'rdim. Nima? Mubiyu. Mubi, daftarni ko'chirishga berasan, ha? Bersan, ha? Vay. Mubina. Xullas, begi chiqdi-da. Nima deysan-da? Bitta galni qo'ydim, berdi yotdi. Eshit, nima bo'ldi-ga? Voy, o'rto mashina yemagin. O'rto, qara bitta kunda tug'ilganmiz. Qo'la yemagin. O'rto, mashina yemagin. Bir kunda tug'ilganmiz. Bir yilda tug'ilganmiz. Semizligingni qara, sana oldinda chala tug'ilganga o'xshab qolaman. Keyin bir kun yurolmayman san bilan. Yo, na qilma menga. Yema dedim mashanga. Yema. Yema dedim, yema. Kattaligingni qara. Esasir bo'lib qolasan. Yema dedim. Shunaqa ham nafsi tuzuq odam bo'lasanmi? Qade. Voy, voy, urdi nima bo'ldi? Mana qo'rqitdim urdi. Tiqilib qoldim. Voy, urdi. To'xta, to'xta. Eshitsam menga gap otdi. Yutashni eshitsam? Qarama. Voy, yo'q, u tiqilib qoldi. Menga gap chiqardim. Tiqilib qoldi. Bilmaysan, menga gap otdi. Bilmaysan bar bilan. Qara, kim mana gap otdi? Voy, tiqilib qoldi. Nima bo'ldi? Ha, semiz. Xo'kin, gap otsa bo'lmaydimi? Yur oldimga tush. Men uni gap otsam. Maktabda kim o'qiydi? Stop! Mani ko'ring, ikki kishi yetib ketdi. Shu rost. Bitta dona ichkisini ham qo'yib yeyman. Boshidan. Ey, parot tutmamanmi? Parot bo'lmaydi. Parot bo'ladi. Parot qilmama. Stop. Stop. Har kuni nima deb Ey, jamaa. Lekin boshida, boshida. Menga yuqtirdi yana men. Menga yuqtirdi. Bir cho'p ketdi lekin. Nima gapdan deganing?